Өзүмдүн атым Мамасали, фамилиям Тойчиев. Баткен облусунун Лейлек районунан келдим. Нефтчи командасыга фанат болуп, болельщик болуп. Телевизордон көрүп турам. Мына бул Кудай кааласа, насип кылып тур, мына келип көрүп атам. Шок дегенде эле мен өтө кубанычтамын. Жакшы, ура, ура деп, Нефть деп. Qirg'izistonda ham ko'pmi Neftchi muxlislari? Бар, көп, көп, көп. Фанаттар көп. Нефтчилер. Rahmat, men shu Fergana oblastga kelib, mana ko'rib, futbol uchun keldik biz, shu болельщик bo'lib Ferg'anani ko'pchilik көрермандарга. Men Leylek rayonidan bo'laman. Batkan viloyati Leylek rayonidan keldik biz. Shu tomosha qilgani keldik. Mana ukam menen kelib, bizni olib kelishdi bu yerga. Sizlarga cho'ng rahmat. O'zbek millatiga rahmat aytaman men. Bari Ferg'ana muxlislari.